kibr kimga nisbatan qilinayotganiga qarab turib uch turga bo'linar ekan. Birinchisi Alloh taologa kibr qilish, bu Fir'avn va Namrudlarni kibriga o'xshash, ya'ni o'zini Robb deb e'lon qilish. Eng og'ir gunohi ma'siyat bu. Ikkinchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan kibr qilish, xuddi Makka mushriklari kabi o'z zoti va barakotini Allohning rasuli ekanligini tan olmaslik, iymon keltirmaslik, ishonmaslik, balki aksincha haqorat qilish, masxara qilish, tuhmat, bo'xton, yolg'on gaplar bilan o'z zotining obro'larini to'kish uchun harakat qilish, bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nisbatan kibr qilishga kirar ekan. Uchinchisi bandalarga kibr qilish. Bu o'rinda bir inson o'zini boshqalardan ko'ra qaysidir qirrasini yuqori olish, ya'ni boshqalarni mensimaslik. Bizning tilda buni oyoq uchi bilan ko'rsatish deyiladi yoki oyog'i yerdan uzilgan degan so'zlar bilan tushuntiriladi. Allohning o'zi asrasin kibrni har qanday turidan, Allohga nisbatanmi, payg'ambarlarga nisbatanmi, insonlarga nisbatanmi, hattoki Allohning boshqa maxluqotlarga nisbatanmi, umuman kibrdan voz kechish kerak.